Assalomu alaykum o'rtoqlar. Obyektimiz Nazarbekga. Mana bu holisi joyimiz. Kraskaga, podgotovkaga tayyor. Chaflarni obshivka qilib olganmiz. Eshiklarni obshivka qilib olganmiz, romlarni mana. Oyoq tegini qilib olganmiz, kirib chiqqanda kirib olmaydi. Eshiklarni artib, obshivkani qilib olganmiz. Polni ham mana germetichniy qilib obshivka qilib qo'yganmiz. Kafil kirib olmaydi ham, kraska ham tegmaydi. Mana ideal qilib obshivkalarni qilib oldim. Romlarni aniq ko'chibdi, shuni qilib olish kerak. Zallarni ham mana obshivka qilib olganmiz. Bizani monster apparatimiz kutib turibdi. Jangga tayyor. Yordamchisi tegamiga kelarga, podsvetkalarga. Bu chang qoqadiganimiz. Kraskani stokalardan bosib olamiz. Obshivkalarimiz. Skotchi mashinani ishlatamiz. Vashi. Guruch unidan qilingan qanaqadir allambalo delikatniy skotch. Tavsiya qilamiz, yaxshi skotch lekin. Mana changam yo'q, qo'ldan cho'tka qilib qo'ygan changam. Qoldi polni gruntovka qilib changini ham o'ldirib olganmiz. Chang yo'q. Gruntovka sepilgan polliga. Valikda o'tib chiqqanmiz. Endi bu obshivka endi bo'pti. Steshkani ham changini yaxshilab o'ldirib olganmiz. Kraska sepganimizda qumi ko'tarilmaydi. Ozgina vaqt, ozgina gruntovka ketadi, zato chang yemaydi. Hammasini obshivka qilib romlarni xudo xolasa ideal qilib qo'yganmiz. Mana chang yo'q. Cho'tki bo'lgan. Romlar ham obshivka bo'lgan, xudo xolasa. Obshivka bugun bo'ladi bular. Bu ham hammam bo'lgan obshivkasi. Kuzatishda davom etinglar, xudo xolasa. Ishchilardan videoga qo'yib olamiz.